Oldingmi? Boshlandi. Hello, obunachilar, sizlar bilan man Shahzod Super Robloxman. Bugun sizlar bilan man qiziqadigan Roblox o'zimni serverim bilan o'ynayman. Sizlar bilan salomlashyapti. Hani o'zingiz obunachi chiqaran desam, uzatib u bloklab yubordim buni. Qimmat bitim o'g'irlab mani chiqib ketdi u. Bloklab yubordim. Qimmat- Qimmat. Qimmat petni o'g'irlagani-yu, qimmat petni olib sotardi. Ha. Shu bir pet edi. Bloklab yubordim. Ikkalasi o'g'irlamayapti. Undan ham o'g'irlayotgandi. Undan bo'ldi, mayli obunachim deb. Boshqa chiqishdi. Xo'sh, mana keyin bu hammasi event olingan obunachi, ikkitasi event olinmagan, hammasi event olganman. Xo'sh, bu ham keyin yana mumkin Tripito Traleritos. Keyin man hammasi lucky, lucky blockdan chiqqan eventda. Короче, лавак сотрудничество, keyin bu Chuhu Hahaha, keyin Santa Hotspots, Infinity Spiderini. Santa Pons Lucky Blockdan chiqqan. Qilsak, o'sha anaqa lavaka keyin mana bunaqa pishak ekan, YouTube'da degandek pishak bu mana. Chihuahua. Keyin mana orqali ro'kalami shunaqa, keyin mana Chirisamat Ballerino Peppermintita, keyin Coco Assassino, Kakara, Kakasito Starito, keyin Kitty Spider. Wow, zo'r deb qo'yamiz. Olish o'zi ham ehtimol ekan. Yaxshi. Rahmat deymiz, indeks beryapti lekin 25. O'zinglar ham bilasizlar, obunachilar, bunaqa yomon bola emasman man. Peta blokka tiqib oladigan. Lekin sizlar kirib qolishingiz, blokka chiqib qolishi mumkin. Qayerdan bilaysizlar? Mana so'rash kerak. Rahmat deymiz. Ukasi o'tdi. Ukasi. Ukasi mayli. Endi buni hozir chiqamiz. Xo'p, bunga o'tamiz. Endi bunga zo'r qilaman deyman. Boshidan boshlasak. O'sha qalam, Chirisamat, keyin Gishting Spider, Tipik tacos, keyin Gishting Spiderini, mana shu uxlatdi. Mana 807 million edi. 3 ta narsa qo'shildi. Iflos uxlatib sotaverdim mana iflos. Obunachilarni birinchi. Izzat billah. Birinchi chiqqan. Mana, keyin mana, keyin mana, o'tadigan bo'lsak. Bu maniki, men maniki, men maniki. Bu ballerina peppermint, bombardiro crocodilo, pandanini, frostini. Отлично yo'q. Rasul, hoppani, jigarim kirdi-ku meni. Rasul. Video o'tirib yetib qo'yaman. Videolar yozib qo'yamiz. Shu Rasul birinchi Roblox o'rta bo'lgan o'rtog'im. Uni ham serveri bor. Xo'sh, birinchi mana shu Santo, keyin mana Los Tralaleritos. Ya'ni mana bu yoqqa chiqib ko'raylikchi. Ishlamaydi. Ishlamaydi ekan, bo'ldi, ishlash ekan. Bo'ldi, xo'sh, hammani обзор qilib bo'ldim. Yonimiz xayrlashamiz. 5 minutlik bo'libdi, normal bo'lsa kerak. Yo'q, chiqib qolibdi. Yana men bilan o'ynashni xohlashinglar mana. Bizga 126 bemalol bir yuborib qo'yaverasizlar. Xayrlashamiz. Xayr, obunachilar, sizlar bilan bu Shahzod Super i. Xayr do'stlar, deyapti. Xayr, obunachilar, sizlar bilan Shahzod Super Roblox bo'ldim. Xayr.